Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasining tashabbusi bilan Baliqchi tumani hokimligida hududdagi mahallalarning xotin-qizlar faollari hamda fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga da'vo arizasi bilan murojaat qilgan nizolashayotgan oilalar ishtirokida nizolashayotgan oilalar muammolar va yechimlar mavzusida davra suhbat o'tkazildi. Tadbirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari, fuqarolik ishlari bo'yicha izboskan tumanlar aro sudi sudyalari hamda Baliqchi tumani fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish organi mudirasi xususiy amaliyot bilan shug'ullanuvchi notariuslar ishtirok etdilar. Jarayonda so'z olganlar bugungi kunda fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarga nikohdan ajratish, aliment undirish, aliment miqdorini kamaytirish, otalikka e'tiroz bildirish, uyga kiritish, ota-onalik huquqidan mahrum qilish haqidagi da'vo arizalari bilan murojaat qilayotganlar, nizolashayotgan oilalar hisoblanish xususida atroflicha so'z yuritdilar. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasining tashabbusi bilan Baliqchi tuman hokimiyat binosida nizolashayotgan oilalar bilan birgalikda davlat suhbati o'tkazildi. Ko'zlangan maqsad mana shu oilalardan nizolarni kelib chiqish sabablari, ularni muammolarini hal etish tartibi va kelgusida mana shunday oilalar o'rtasida kelib chiqishi mumkin bo'lgan ma'muriy huquqbuzarlik hamda jinoyatlarni oldini olishdan iborat. Ijtimoiy hayotda, shaxslararo munosabatlarda ayrim alohida nizolar, o'zaro kelishmovchiliklar bo'lib turishi, nizo natijasidagi salbiy holatlar shaxsning hissiyoti, xatti-harakatlari, tafakkuri va hatto xarakterida ma'lum o'zgarishlar sodir etishi va bu o'zgarishlar shaxsning xulq-atvoridan namoyon bo'lib, mazkur subyekt qatnashayotgan boshqa vaziyatlarga ham tarqalib, o'zaro munosabatlarning keng sohalarini egallay boshlashini ta'kidladilar. Qo'rquv va xavf muhitida tarbiyalangan odam keyinchalik xuddi shu muhitning manbayiga aylanishi ehtimoldan xoli emas. Shuningdek, nizolashayotganlar o'rtasida ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatlar sodir etilayotganligiga e'tibor qaratilsa, ularning o'rtasidagi nizolarga barham berish orqali jinoyatlarning oldini olish mumkinligiga e'tibor qaratdilar. Yuzaga kelgan muammolar, ularni qonuniy hal etish usullari haqida batafsil to'xtaldilar. Tadbir so'ngida mutaxassislar fuqarolarni qiziqtirgan barcha savollarga batafsil javob berdilar. Bu kabi tadbirlarni keng qamrovda o'tkazilishi nizolashayotgan oilalarning muammolarini bartaraf etish barobarida ular o'rtasida sodir etilishi mumkin bo'lgan ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishga xizmat qiladi.